Yo'q. Assalomu alaykum. Domla, o'zingiz bilan ko'risha olmayapman. Bir joyda g'iybatingizni qilib qo'ygandim. Kechira olsangiz, kechiring iltimos. Hasan Basriy rahmatullohi alayhi huzuriga kelib bir insonda kelib, "Hazrat, falonchi kimdir sizni g'iybat qildi?" dedilar. Shunda Hasan Basriy rahmatullohi alayhi aytgan ekanlarki, mehnatsiz, mashaqqatsiz kelgan savob mincha ham yaxshi degan ekanlar. Bemalol g'iybatimizni bemalol qilaveringlar, bizga savob kerak deydi. Yo'q, hazil. Mayli, kechirdik, bahonasan. Xudo uchun kechirdik.